Mobile'da trening bo'lgan telefonlar juda ham arzon narxlarga, yuqori sifatga ega bo'lgan flagman telefonlarimiz. Bizda har kuni shunaqangi tovarlarni sizlarga ko'rsatib borishda to'xtamaymiz. Assalomu alaykum. House Mobile'ga hozirgina kirib kelgan svejiy tovarlarni sizlarga taqdim etaman. Endi 16 Pro Max dessert rangini juda ham arzon narxga, 233 dollar evaziga mana XR qilingan, Rossiyadan kirib kelgan ideal holatdagi iPhone XR ni taklif etaman. Bunu bette koyulmagan, Zavadsko Apple korporatsiyasi tarafından koyulgan, toza narsa 256.85% mana. 229 dollarga hiç qanaqa yo'q, holat A+ holati, faqat bitta muammosi mana hozir ko'rsatib beraman. Qaranglar, hurmatli obunachilar, turu tonlarigacha bor, mana shu yerda sal oq dog'i bor, ko'rinmaydi ham, bilinmaydi ham, qora fond umuman ko'rinmaydi. Aytmasam ko'rmaysizlar, shunaqangi arzon narxga, shunaqa zo'r taklif bilan. 64-83% ideal holatda ekran almashganligi hisobiga 215 dollarga iPhone XS narxida iPhone 1 da yangidek holatdagisi. Ekranlari juda ham plavni, ishlashlari zo'r. Nima bo'lganda ham iPhone 1 iPhone XS dan ancha yaxshi deb bilaman. 256-80 ideal holatda hurmatli obunachilar mana ko'rishlaringiz mumkin. 269 dollarga 64-93% mana ideal holatda. Buni ekranda ham sal soyasi bor, bilinmaydi xon darajada. Mana umuman ko'rinmayapti ham, bilinmayapti ham 223 dollarga. Yangidek holatda iPhone 2 285 dollarga yangidek 64-81 amerikanski regionda. Bu narxlarni bitta o'zlaringiz solishtirib ko'ringlar, narxlar prosta bomba narxlardi. 64-81% 275 dollarga iPhone 1 Pro ideal yangi holatda. 128-86%lisi 245 dollarga iPhone 12'larimiz bor. 64 GB'li 88%li yangidek holatda 300 dollarga. 128-78%lisi ham 300 dollarga. Mana zo'r sostenada xudo xolasi iPhone 12'larimiz. A24 modelimizda Koreyadan kelayotgan 145, bizda 142 dollarga Dubayski ikkita SIM kartali A55 kabi salafatlar olinmagan, absolyutno yangi sostenada turibdi. A32 ni koreyskisi ham 115 sotilyapti. 107 dollarga Dubayski zo'r sostenada faqatgina chiholda turgan. Redmi Note 12 Pro da 160 dollarga yangidek 8256lisini qilib beraman, xudo xolasa. Note 12 Pro hammaning ishonchini qozona bilgan 108 megapiksellik kamera, 5000 amperli batareya, 120 Hz'li ekran AMOLED, Xiaomi 11 Lite 5G'ni toladek yengil bo'lgan yoqimli osmon rangda 135 dollar evaziga ushbu smartfon. Qaranglar, qanaqa arzon. 160-165 dollarlik telefon o'zi aslini olganda. Poco X3 Pro 129 dollarga ekranni yaltillayapti. Hamma joyi radnoy bo'lgan. Bunaqa arzon narxlar House Mobile'da bo'ladi. Bu Game Edition smartfon. Buni bilgan biladi. O'shuning uchun so'raganlar, siraz qo'ng'iroq qilinglar. S21 ni A- holati 195 dollarga hurmatli obunachilar, sostenasi mana zo'r bo'ladi. Narxlarimiz eng arzon narxlarda, xudo xolasa bizda bemalol zakas beringlar. Samsung Note 10 A- holati 165 dollar evaziga mana sostenasi zo'r sostenada bo'ladi hurmatli obunachilar. Arzon narx, yuqori sifat va juda ham zo'r qulayliklarni House Mobile har doim sizlarga taqdim etib boradi. iPhone 12'larimiz kirib kelgan, iPhone 2 mana yangidek 128 GB'li A+ holatda 310 dollarga. iPhone 13 Pro ni 256'li 84-85%li O'zbekistonda ishlamagan A+ yangi radnoy variantlarini 549 dollardan qilib beraman. iPhone SE ni bizda 128'li 130 dollarga ham bor. Hozir kanalga qo'ydik. Qo'limdagi O'zbekistonda ishlamagan A+ varianti 159 dollarni tashkil etadi. Bular yangi absolyutna A10E 135 dollar evaziga mana yangidek A- holati. Xo'p, Redmi 13C 105 dollar evaziga. Qaranglar, korpusiga e'tibor beringlar. Takrorlanmas dizayn, 128 dual SIM karta, yorqin katta displey. iPhone XR 64-90 195 dollarga iPhone XR oladigan kun bugun. Shunaqa zo'rlari, sveji, radnoylari kirib keldi. Inshaalloh bu arzon narxlardan foydalanib qolsalar xursand bo'laman. iPhone 14'imiz bor. 128-87% batareya. Hurmatli obunachilar, iPhone 14 haqida gap ketyapti. Narxi esa iPhone 13 dan ko'ra arzon narxga. 385 dollarga iPhone 14. Bu
kamida 500 dollarlik telefon. Buni faqat orqa kamera, orqa kirish karta sal pastlangan joylari bor, shuni hisobiga narxi sezilarli darajada arzon narxda. iPhone 12 Pro'larimiz bor, 355 dollardan yangi deb O'zbekistonda ishlamagan gold va qora ranglarda xudo xolasa. iPhone XS'lar bizda 175 ga qadar sotilayotganini ta'kidlab o'tgan holatda, qo'limdagilar 199 dollar, lekin O'zbekistonda ishlamagan, hamma joyi radnoy bo'lgan haqiqiy toza iPhone XS'lar. iPhone 13 mini dunyoning eng yengil, eng kichik 5G smartfoni va bundan 3 dona qoldi. Bu iPhone'da tarixida 60 ga aylanabilgan premium segmentdagi 128 GB xotiraga ega, narxi 333 dollardan bironta nuqtasi yo'q, xuddi yangidek holatdagilar inshaalloh. Sizlar uchun bu tomonda flagman telefonlardan ko'rsatib boraman va men sizlarga S21 ni A+ kategoriya deyiladi, bironta nuqtasi yo'q, xuddi yangidek. Bunaqasi hamma magazinda mavjud bo'lmasligi va House Mobile'lar shunaqangi garantiyalar bilan borganda yoqsa kim pul berasizlar. Inshaalloh bu smartfonlarni ertaga muammo ko'rsatmasin, muammo ko'rsatsa ham biz tuzatib bermaymiz. Biz almashtirib beramiz. Bizda kalit stavako, bizda garantiya zo'r. Inshaalloh yuqori sifat, ishonchli magazin, arzon narxlar sizlar uchun. A90 modelimiz A+ holatda 160 dollardan haqiqiy yangilarini taklif etaman. Hozir men sizlarga A- yaxshi holatda, zo'r holatda deb sal pechati bor, ninani ustida petnesi borlardi, 140, 145 ta reklama qilgandan ko'ra, men sizlarga yangi, hech qayerda yo'q bo'lgan shunaqa noyoblarni ko'rsatib beraman, chunki unaqangi petnosi bor, unaqangi pechati bor telefonlar sizning magazinizda, sizning viloyatingizda ham tiqilib yotibdi. Shuning uchun ham men maqsad sizlarga yaxshi narsa taklif qilish. Bunaqa yaxshi narsalarni men magazindan topa olmayman, ancha-muncha magazindan. Shuning uchun ham biz sizlarga shunaqa katta kalitsiyada, O'zbekiston bo'yicha eng katta kalitsiyada, eng ideal smartfon sotiladigan magazin House Mobile bo'ladi. Qo'limda Note 10 Plus A+ holatda 245 dollardan yangi deb bo'ladi va bizda buni qora boshqa ranglardan katta kalitsiyada bor. S23 Fan Edition 395 dollardan islomiy yashil ranglarda ishlangan, salafarlar olinmagan, absolyutna yangi telefonlar. Bu telefonlar narxi juda ham arzon. Snapdragon 8 Gen 1 protsessori yotibdi ichida. Bu degani zamonamiz eng kuchli protsessoriga ega. Bizda A+ holatda 145 dollardan S10e smartfonlarimiz bor. Bu smartfonlarimiz narxi puliga 100% arziydi. Bu smartfonlar eng ixcham, eng erkador Samsung modeli hisoblanadi. Ayli turlarimizni 220 dollardan 8 256 lik ideal Vietnam variantlarini sotuvga sizlarga taqdim etaman. Samsung S20larimiz bor. Kompaktli modellar ichida o'ziga xos nomer adin o'ringa ega bo'lgan bu smartfonlar eng arzon narxlarda sizlar uchun taqdim etiladi. Bu smartfonlar narxi 210 dollardan A+ variantda, A- lari 185 dollarni tashkil etadi. S10 modellarimiz mavjud. S10 bironta nuqtasi yo'q bo'lgan oq va qora ranglarini siz azizlar uchun eng qulay narxlarda taklif etaman.